Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Angren shahar axborot kutubxona markazida adiblarga bag'ishlangan o'zbek xalqining so'nmas yulduzlari mavzusida ko'rgazma tashkil qilindi. Ularda mashhur O'zbekiston xalq yozuvchisi, davlat mukofoti sohibi, mohir tarjimon Odil Yoqubov tavalludining 100 yilligi, atoqli shoir, dramaturg, tarjimon va jamoat arbobi Erkin Vohidov tavalludining 90 yilligi va O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni unvoni sohibi, o'zbek shoiri Abdulla Oripov tavalludining 85 yilligiga bag'ishlanadi. Ko'rgazmada adiblarning qalamiga mansub asarlari hamda hayoti va ijodiga oid adabiyotlar joy olgan. Hurmatli kitobxonlar, yil mobaynida kutubxonamizga tashrif buyurib, ushbu ko'rgazmalardan joy olgan adabiyotlardan foydalanishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.